Bir yigit yoqtirgan qizining qo'lini so'rab uning uyiga bordi. Qizning otasi uni ochiq chehra bilan qarshi olib dedi. Siz o'zingizda borini so'zlashingizdan avval men sizga oldin o'zimdagi borini aytmoqchiman. Faqat birgina savolimga javob bersangiz. Agarda Allohning inoyati ila to'g'ri topa olsangiz, marra sizniki. Yigit quvonganidan yuraklari hovliqib dedi. Men javob berishga tayyorman. So'rayvering. Qizning otasi yigitning ko'ziga tikilib, qisqagina savolini yashin tezligida aytdi. Bomdodga azonni bugun soat nechida aytdi? Yigit duduqlanib, yuzlari ko'karib, keyin qizarib dedi. Soat ro'parosi 3:30da. Yo'q, balki chorakda kam 4da. Aytgancha 20 kam 6da. Shu yerda ota yigitga yuzlanib, so'ngra dedi. Mening gavharim juda ham qimmat turadi. Mehringiz yetmas ekan. Meni ma'zur tutgaysiz. Soatining bongini faqat o'qish yoki ish uchun sozlasa-yu, bomdod namozlari devor ichida g'oyib bo'lib ketaversa, qanday qilib unga qizimni berayin? O'z dinini muhofaza eta olmagan odamga qanday qilib shonimni ishonib topshirayin? Kun hikmati. Qizingizni Allohdan qo'rqadigan yigitga turmushga bering. Sevsa ikrom qiladi, sevmasa zulm qilmaydi. Hasan Basri rahimahulloh. Ko'pgina oilalarning buzilishi ham aynan dinimizni yaxshi o'rganmaganimizdan. Namozsiz banda hech qachon baxt-saodatga erisha olmaydi. Shuni unutmang. Ibrohim Atxam Facebook'dagi sahifasidan.